Xo'p, demak 29-chi darsimizda mavzu linzaning optik kuchi mavzusidamiz. Xo'p, o'zi linzaning optik kuchi deb nimaga aytiladi? Mana aytib qo'yibdiki, mana linzaning fokus masofasiga teskari bo'lgan kattalikka linzaning optik kuchi deyiladi. Ya'ni mana bunda, ya'ni linzaning fokus masofasini teskari munosabat, ya'ni 1 ga fokus masofani bo'lsak, uning optik kuchi kelib chiqar ekan, ya'ni mana bu uning birligi. Mana bunday ko'rinishda yozadi, ya'ni dioptriya. Xo'p, endi bu yerda aytmoqdaki linzaning optik kuchini topish uchun, demak, olindiki mavzulardagi formulalarga asosan linzaning optik kuchi formulasini quyidagicha yozamiz, deyapti. Ya'ni mana bu ana shu fokus masofaga teskari bo'lgan nisbatning o'rniga mana optik kuchni yozyapti va agar buyum fokus masofadan uzoqlikda joylashgan bo'lsa, mana bundan foydalanamiz. Agar fokus masofadan yaqinroq bo'lgan uzoqlikda joylashgan bo'lsa buyum linzaga, mana bundan foydalanamiz. Agar sochuvchi linza bo'ladigan bo'lsa, unda mana bu formuladan foydalanamiz. Demak, mana shulardan iborat. Qolganlarini esa misol yetish davomida sizlar bilan ko'rib boraveramiz. E'tiborimizni misolga qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimizda aytayaptiki, linzaning optik kuchi birligi dioptriyani boshqa birliklar orqali qanday ifodalash mumkin deyilyapti. Xo'p, o'zi fokus masofaning birligi metrga to'g'ri keladi. Mana bu yerda aytib bersangiz, santimetrda turib, santimetr asosiy metr birlik hisoblanmaydi, metr hisoblanadi uning asosiy birligi. Xo'p, demak, endi qaranglar. O'zi optik kuch nimaga teng? 1 taqsim fokus masofaga teng. Bu degani, xo'p, 1 taqsim metr deyishim mumkin mana buni birligini. 1 taqsim metr nima yana yozishim mumkin, teng qo'yib turib, m-ning minus 1-chisi deb. Ya'ni minus 1 1 taqsim m deb bildiradi. Demak, bu yerda 1 tam m ning minus 1-chi darajasi deyilgan C javob bo'ladi. Xo'p, demak, ikkinchi savolimizni ko'rib turibmizki, linzaning fokus masofasi 4 sm deyapti. Uning optik kuchi necha dioptriya bo'ladi deyapti? Xo'p, 1 ni 4 ga bo'lib qo'ymanglar bu holatda. Albatta, santimetrdan metrga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi dastlab. Xo'p, endi santimetrdan metrga o'tkazish uchun, xo'p, necha bo'ladi? 10 üstü minus, ya'ni 100 ga bo'lamiz. Ya'ni 4 taqsim 100 metr bo'lib qoladi. Mana bu fokus masofasi teng. Mana shuncha metrga teng. Xo'p, endi mana bu formulaga olib kelib qo'yamiz. Shunda d teng bo'ladi 1 taqsim 4 taqsim 100 bo'ladi. Endi shu holatda 100 suratga chiqib ketadi, 100 taqsim 4 bo'lib qoladi. 100 ni 4 ga bo'lsak 25 deyilgan javob bo'ladi. Ya'ni dioptriya 100 dioptriyaga to'g'ri kelar ekan. 100 demani kechirasiz, 25. Demak, 25 deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 3-chi savolimizda fokus masofasi 20 sm bo'lgan linzaning optik kuchini toping. Bu yerda ham albatta metrga o'tkazib olamiz buni dastlab. Xo'p, 20 sm f teng ekan, demak, bu 20 sm-ga. Xo'p, 20 sm-ni endi biz metrga o'tkazadigan bo'lsak, albatta uni 100 ga bo'lishimiz kerak. Demak, 20 taqsim 100 bo'lib qoladi. Mana shuncha metrga teng. Xo'p, endi uning optik kuchini topadigan bo'lsak, d teng mana ko'rib turibmizki, 1 taqsim fokus masofaga. Demak, 1 mahrajda. Xo'p, 20 taqsim 100 ga teng. 100 suratga chiqadi, mahrajda 20 bo'lib qoladi. 100 ni 20 ga bo'lsak, endi 5 chiqadi. Demak, 5 dioptriyaga teng ekan. Demak, bu yerda C javob bo'lar ekan. 4-chi savolimiz ham xuddi shunday. Fokus masofasi deyapti, 12,5 sm bo'lgan linzaning optik kuchi necha dioptriyaga teng? Xo'p, endi uning fokus masofasi ko'rib turibmiz, yana santimetrda, albatta uni metrga o'tkazish uchun nima qilamiz? 100 ga bo'lishimizga to'g'ri keladi. Demak, 12,5 taqsim 100. Xo'p, mana shunga teng. Xo'p, demak, bu holatda mana shu metrda bo'ldi endi birligi buni. Xo'p, endi biz dioptriyani topish uchun, ya'ni uning optik kuchini d teng. Mana f ning o'rniga olib borib qo'yamiz mana bu qiymatni. Shunda mahrajdagi 100 suratga chiqib ketadi. Shunda 100 taqsim 12,5 bo'lib qoladi. Xo'p, endi bu 25 bo'lganda 4 ta bo'lardi, 12,5 bo'lganligi uchun 8 ta bo'ladi. Demak, bu yerda 8 ga teng. Xo'p, 100 ni 12,5 ga bo'lsak 8 ga teng. 12,5 8, demak, bu yerda 108 dioptriyaga teng ekan javobimiz. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 5-chi savolimizda fokus masofasi minus 5 sm bo'lgan sochuvchi linzaning optik kuchini aniqlang deyilyapti.
Hop, yani demek bu yılda ham albatta fox masofa ko'rib turibmiz, minusda bo'ladi soch uchligimizda. Hop, demek minus mana bu 5 santimetre, onu metrga o'tkazib olishimiz kerak. Demek 5 taqsim 100 deymiz. 100 ga bo'lsak metr metrga o'tadi, bilasizlar. Metr bo'ldi. Endi mana shu qiymatni mana bu fox masofaning o'rniga olib borib qo'yaman. Shunda d teng bo'ladi. Minus oldiga chiqadi. 100 suratga chiqib ketsa 100 taqsim 5 bo'lib qoladi. 100'ni 5'ga bölsek, minus 20 diaptriyaga teng bo'ladi. Demek minus 20 deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan ekan. Hop, demek 6-chi savolimizda ko'zoynak linzaning optik kuchi 2 diaptriyaga teng ekan. Hop, demek bu yerda diaptriyani qisqacha qilib yozib qo'yibdi, qo'y tuni birligiga teng. Fox masofasi necha metrga teng deyilyapti. Hop, bizga D ni beryapti, bu 2 ga teng deyapti, ya'ni 2 diaptriyaga teng ekan. Biz mana bu 2 ni mana bu yerga borib qo'ysak bo'ldi. Demak, 2 teng bo'lib qoladi 1 taqsim f ga. Xo'p, buni bu yoqqa, buni esa mahrajga o'tkazsak f teng bo'lib qoladi 1 taqsim 2 ga. Demak, 1 taqsim 2 ni, ya'ni 1 ni 2 ga bo'lsak 0.5 metr deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Xo'p, demak 7-savolimizda aytilyaptiki, linzaning optik kuchi 5 diaptriya. Şu linzanın fox masofası qanday, ya'ni santimetrda so'rayapti, buni e'tibor bersalaring. Hozir biz mana bu yerga 4 ni olib borib qo'yib, foxni topgan vaqtimizda u metrda chiqadi. Ha, lekin javobimizda santimetrda so'ralyapti, e'tibor beringlar mana shunga. Xo'p, demak, mana bu javobda mana 4 metr deb qo'yibdi. Bu xato bo'ladi o'z-o'zidan, to'g'rimi? Chunki bizning savolimizda santimetrda toping deb qo'ygan joyi bor. Demak, D ning o'rniga 4 diaptriyani olib kelib qo'yamiz. Demak 4 ga teng bo'lar ekan 1 taqsim fox masofaga. Bu yerdan fox masofa bu yoqqa o'tib ketsa f teng bo'lib qoladi 1 taqsim 4 hop metrga teng bo'ldi. Endi buni biz santimetrga o'tkazish uchun nima qilamiz? 100 ga ko'paytirishimiz kerak. 100 ga ko'paytirsak 100 taqsim 4 bo'lib qoladi. Demak 100 ni 4 ga bo'lsak 25 santimetr deyilgan javob kelib chiqadi. 25 santimetr deyilgan esa mana b javobda keltirilgan. 8-chi savolimiz ham xuddi shunday. Linzaning optik kuchi deyapti, 5 diaptriyaga teng deyapti. Shu linzaning fox masofasi qanday? Ya'ni santimetrda so'rayapti. Javobga e'tibor beringlar. Adashib ketish bu yerda mumkin. Xo'p, demak, bu holatda D ni mana bu yerga olib kelib qo'ysak, 5 D ni, ya'ni 5 ga teng ekan D'miz, ya'ni optik kuchimiz. Xo'p, 5 teng ekan 1 taqsim fox masofaga. Bu yerdan fox masofani topsak, bu yoqqa buning mahrajiga tushadi. Demak, F teng bo'lib qolar ekan 1 taqsim 5 metrga. Bu metrda chiqdi hozir bu. Chunki bu diaptriyaning birligi metrda ifodalanadi. Demak, bu yerda javobimiz esa santimetrda so'rayapti, e'tibor beringlar. Demak, buni nima qilamiz? 100 ga ko'paytirsak santimetrga o'tib qoladi. 100 ni ko'paytirsak suratda 100 paydo bo'lib qoladi va mahrajda 5. Xo'p, 100 ni 5 ga bo'lsak 20 santimetr deyilgan javob bo'lar ekan. Bu esa A javobda keltirilgan. 9-chi savolimizda aytilyaptiki, 5 marta kattalashtiradigan lupaning optik kuchi qanday deyilyapti? Yaxshi ko'rish, eng yaxshi ko'rish masofasi bu yerda 25 santimetr ekan. Buni hamma biladi, albatta, eng yaxshi ko'rish masofasi bu 25 santimetr. Xo'p, demak, bu holatda biz mana shu formuladan foydalanamiz. Bu yerda aytyaptiki, k 5 ga teng deyapti, 5 marta kattalashtirildi deyapti. Lupaning eng yaxshi mana bu kattalashtirish formulasi bu. Xo'p, demak, bu holatda k ning o'rniga 5 ni qo'yamiz. Biz mana bu tomondan foydalanmaymiz. Mana bu tomoni bizga to'g'ri holat, to'g'rimi? Mana shuni k ga tenglaymiz. Shu holatda k ning o'rniga 5 qo'yamiz, teng bo'ladi. Bu yerda d 0 ko'paygan d deyilyapti. E'tibor beringlar, d 0 bu nimada turibdi? 25 santimetrda turibdi. Albatta uni metrga o'tkazib olishimiz kerak. Chunki optik kuch albatta metrda hisoblanadi. Demak, 25 santimetr metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lishimiz kerak. 25 taqsim 100 bo'lib qoladi. Xo'p, 25 ga qisqartirib borsam 1 taqsim 4 ga teng. 1 taqsim 4 metr ekan. Mana shuni esa mana D0 ning o'rniga olib borib qo'yaman. Shunda 1 taqsim 4 xo'p, D plus 1. Mana bu 1 ni tenglikni bu yoqqa olib o'tsam 5 dan 1 ketsa 4 ga teng. 4 teng 1 taqsim 4 D ga teng. Bu yerdan D ni topish uchun buni bunga proporsiya qilib ko'paytirib boraman. 4 kara 4 16 diaptriyaga teng. Demak 16 deyilgan javob esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, 10-chi savolimiz ham bir xil shu bilan. Xo'p, 6 marta kattalashtirilgan lupaning optik kuchi qanday deyilyapti? Xo'p, endi bu yerda K 6 marta kattalashdi. Boyaginda 5 marta edi. Xo'p, bu holatda ham albatta D 0 ni 25 santimetr deb olamiz. Bu aytilsa-yu aytilmasa-yu har doimgidek doimiy.
25 santimetre. 25 santimetre bo'ladigan bo'lsa, albatta buni yana bir bor metrga o'tkazib olamiz, ya'ni 100 ga bo'lamiz. 100 ga bo'lsa 1/4 metr qoladi. Xo'p, endi mana shuni mana d nolning o'rniga, k ning o'rniga esa 6 ni olib kelib qo'yamiz. Xo'p, k ning o'rniga 6 ni qo'ysak, mana bu o'rtadagi narsaga ham teng deyapti, bunga ham teng deyapti. Demak, biz o'rtadagi tengligini olmaymiz, bu tomonni olamiz, chunki u yerda d, ya'ni optik kuch bor. Xo'p, d nolning o'rniga 1/4 d plus 1. Buradan 1'ni bir yoqqa olib o'tsam, 6'dan 1 kelsa 5 ga teng bo'ladi. 5 teng d taqsim 4 ga. 4 ni proporsiya qilib bu yoqqa o'tkazib borsam, d teng bo'ladi 4 kere 5 20 ga. Demak 20 deyilgan javob bo'lar ekan. Bu esa C javobda keltirilgan.